Ana negativ akalar bor, yozishda davom etyapti. Ana yozib kelyapti ekan, aka, qarzingizni qachon berasiz? Negativchilar. Yomon xayolga bormanglar. Yana kimdir yozishda mana davom etyapti. Zafariddin aka, qaytlaringiz og'rishi mumkin sizda deyapti. Mani qalbim og'riydi. Yuragim chil-chil bo'ladi. Nima deb yozibdi? Sevganingiz bormi? Bor, Allohni sevaman. Nima? To'lqinjon ukangizdan go'sht pulini qarz olgan ekansiz. Yolg'on. Odamlar yolg'on gapiryapti. Mani xullas mani orqamdan tosh otishyapti odamlar. Negativchilar, menga ular yozmanglar, chiroyli yozinglar, iltimos. To'g'ri. Yana nima? Yeganingizdan keyin bering-da, aka. Eh. Yerga tupuring. Qurimasdan olib beriladi pul, uka. Men o'zim olib bermayman, telefon qilaman, olib berishadi, uka. Men bezovta qilmanglar. Ana yozuvni qarang, ana yozgan odamni qarang. Aka, sizda ishyor bor ekan. Ishyorim bor, aka. Qarz berganlar ikkinchi xatosi menga qarz berganlari. Birinchi xatosi ishonganlari.